assalomu alaykum aziz obunachilar va aziz yurtdoshlar va bizni musofirdan turib kuzatayotgan bizni yurtdoshlarimiz o'z oilasini boqaman deb oilamga yordam beraman deb yurgan yurtdoshlarimiz qadrdonlarimiz bugun sizlarga juda ham foydali videorolik tayyorladim bu videorolik sizlarga yordam beradi va foydali bo'ladi degan yani, umiddaman bugun sizlarga azizlar gemoroy profilaktikasi prostatit kasalliklarida yordam beradigan va albatta ereksiyani yaxshilovchi va vasid tutolmaydigan erkaklar va ayollarga ham juda ham foydali metodni aytib o'taman azizlar vaqtni cho'zmasdan kanalda bo'lmasa ketdik azizlar bu metodni aytishdan oldin kanalimga a'zo bo'lishni aytib qolaman mana shu video tagidagi qizil tugmachasini bosib qo'ying подписаться tugmachasini va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying qo'ng'iroqcha bizni keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi va albatta layk like ham bosib qo'ying va kommentariyaga o'zingizni fikringizni yozib qoldirsangiz bu videomiz katta auditoriyaga chiqishiga yordam berasiz va o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz azizlar bu metodimiz uchta mashqdan iborat birinchisi bu ya'ni chog sohasidagi mashqlarni bizlar trenirovka qilamiz bu bilan biz gemoroyda prostatitda ereksiya eng kerak ereksiyani yaxshilashda va iiolmaslikda juda ham e, yordam beradi buning uchun nima qilamiz buning uchun faqat sof sohasidagi mushaklarni qisqartiramiz buni o'tirgan holatda tik turgan holatda yotgan o'tirgan holatda qilsak ham bo'ladi farqi yo'q faqat besh o'n daqiqa vaqtingizni kuniga ajratsangiz kifoya va sizda albatta bunga jelaniya bo'lishi kerak xohish bo'lishi kerak endi birinchi mashqga keladigan bo'lsak birinchi mashqimiz bu chov sohasidagi faqat chov sohasidagi mushaklarni qisqartirish albatta esingizda tuting oyoq mushaklarini dumba mushaklarini qorin mushaklarini qisqartirmang faqat chov sohasidagi mushaklarni qisqartiring bunda birinchi mashqimizda chov sohasidagi mushaklarni qisqartiramiz va uch soniya ushlab turamiz bir ikki uch keyin yuboramiz va bo'shatgan holatda ham uch soniya ushlab turamiz keyin yana uch soniya qisqartiramiz yana shuni takrorlaymiz albatta buni o'n o'n besh marta takrorlaymiz keyin ikkinchi mashqqa o'tamiz ikkinchi mashqimiz bu shu chov sog'asidagi mushaklarni asta sekinlik bilan qisqartirib boramiz va oxirgi qisqarguncha qisqartirib buni besh soniya ushlab turamiz keyin yana asta sekinlik bilan yuboramiz buni ham 10-15 besh marta takrorlashingiz mumkin uchinchi mashqimiz esa bu shu chol sohasidagi mushaklarni ozgina qisqartiramiz 3 sona ushlab turamiz ozgina qisqartiramiz uch sona ushlab turamiz ozgina qisqartiramiz va uch sona ushlab turamiz va oxirigacha shuni asta sekinlik qilamiz asta sekin qilamiz yani endi buni bo'shat bo'shatgan holatda ham shunaqa ozgina bo'shatamiz uch soni ushlaymiz oxirigacha shunaqa qilamiz ozgina bo'shatamiz uch soni ushlab turamiz bu mashqlarni azizlar tik turgan holatda o'tirgan holatda yotgan holatda ham qilishingiz mumkin faqat o'zingizda sizga xohish bo'lishi kerak va besh o'n daqiqa vaqtingizni ajratishingiz kerak bo'ladi azizlar hozirgi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz bizni kanalimizga a'zo bo'lib mana shu videoga layk like, bosasiz degan umiddamiz azizlar sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi xayr salomat bo'ling